Trablusda yana dafn marosimi. Roket hujumi vaqtida uyquda bo'lgan oddiy aholi halok bo'ldi. Dafnga kelganlar shaharga hujum qilayotgan xalifa Xattarga sodiq isyonchi kuchlarni ayblamoqdalar. Libiya bosh vaziri uning hujumlarini 2 haftadan beri qaytarishga muvaffaq bo'lib kelmoqda, ammo charchagani ayon. بالفعل ما يحدث الان منعطف خطير مملكت مشكل برلش نقطه تربتي ديمقراسي بلان ديكتاتور ورتست كراش كيت مختا خلقرا خام جمعيات موقعي من لارزاقي سال مختا اصبحت مواجهة حقية بين تقنشولار باش وزر قرار واخدن اتيجي 11 كيلومتر ازاقلكتا روي بير مختا اصل ده بو هفته ترابلوستا بلشكا ملتلار تشكيلات هاميليگي ده تنشلیك انجمان بول بود شكرا Libiyadagi inqilob davrida o'ta faol bo'lgan xalqaro hamjamiyat hozirga qadar sukut saqlamoqda. Doish kabi guruhlar bu vaziyatdan o'z foydalariga foydalanishlari mumkinmi? Bitakid hunaka tadayiyat ukhra lihadi al-i'tida. Albatta, Doish kabi guruhlar bu yerga qaytib bo'shliqni to'ldirishga harakat qiladilar. Biz ularni yengish va mamlakat janubidan siqib chiqarish uchun qo'ldan kelgan barcha harakatlarni qilgandik. Ana shu urinishlardan so'ng hozirgi hujumlar ularga yanada faol bo'lish imkonini beradi. Libiyadagi oxirgi hodisalar uning chegaralari tashqarisida ham ta'sirga ega bo'lishi mumkin. Bosh vazirning aytishicha, mamlakatdagi 800 mingga yaqin qochqinlarning ham hayotlari xavf ostida va ular ko'p sonda Yevropa tomon yo'l olishlari mumkin.